Yoriling, gapiring. Yo'q. Nima deysiz? Yo'q, men rahmat. Nima deysiz? Mana sizni xafa qilyapti. Nima deya olasiz? Mana. Nima deya olasiz? Kulasizmi? Demak, kulasiz siz. Yo'q. Mana sizga. Kulasizmi? Yo'q. Demak, jim o'tirasiz. Jim o'tirasiz. Yo'q. Nima deysiz? Yo'q deb meni kulib turibsiz. Nima deya olasiz? Nima qo'lingizdan keladi? Endi katta narsa olaman, farqi yo'q. Gapiring. Otmang. Ikki qoling. Baqiring. Joningiz og'riydimi? Ichingizdan yig'laysizmi siz? Siz ichingizdan yig'laysizmi? Baqiring. Otma. Baqiryapsan sen. Nima asraysiz? Men sizni asradimmi? Men sizni asradimmi? Katta narsa otyapman. Endi mana uni otaman. Otolmaymanmi? Otolasiz. Nima? Otolasiz. Nima? Nima? Otolmaysiz. Otib ko'rsak gad deyolmaysizmi? Baqiring, ichingizdan baqiring. Ura olasan meni, lekin urma, urma meni, ura olasan deysiz. Demak, shunaqa qilasiz siz ko'chada. Nima haqqing bor menga otishga? Nima? Nima haqqing bor menga otishga? Nima? Nima haqqing bor menga otishga? Yorib tashlayman seni. Baqirishingni qara, ovozingni qara. Tualetda o'tirib bu yer занят deb baqirishga arziydi bu ovozing. Nima deyapsan? Ha, yig'lab bering endi. Yig'lab bering. Siz muammoni yoki yig'lab yoki boyagidek qochib hal qilasiz. Qachonki ulg'aysangiz murosa qilasiz. Bitta eshikni ochmoqchisiz, "Yo'qol, yop eshikni" desa, yugurib ketib katagingizga kirib olasiz. Sizga birov eshikni yopsa, форточка ni oching. Форточка ni yopsa, tishlaringiz, tirnoqlaringiz bunaqa qilib kiring o'sha eshikka kirmoqchi bo'lsangiz. Ayting. Ayting, mana buni ishlating, ishlating mana qo'llaringiz, o'lik qo'llaringizni, jonsiz qo'llaringiz jonga kirsin. Sizni xafa qilyapti-ku odamlar. Nima haqqing bor otishga? Tufuring. So'laklaringiz chiqib ketsin. Tomirlaringizni ishlating, tirikmisiz o'zi? Mana tomirlaringiz ishlaydi. Man tiqib olaman ishlashi uchun. Gapiring. Nima haqqing bor menga otishga? Ana shunday gapiring, mana bu yelkalaringiz ham ishlasin, baraka topgur, jon ekanligingiz bilinsin. Mana bu sun'iy, mana bu sun'iy. Lekin siz oldingizda mana buni ko'proq ko'rgim kelyapti. Yonib turibdi bu sun'iy bo'lsa ham. Siz tiriksiz, lekin yo'qsiz odamlar orasida. Tiriksiz. Yuragingiz bor, gup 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 qiladi, lekin sharpaga o'xshaysiz. Kuf o'tasiz, qaytasiz, sharpasiz. Ovozingizda ham nafas yo'q. Lekin mana bu sun'iy menga qara deyapti, men mana shu yerda turibdi, burnimni tagida. Ishontiring meni. Nima haqqing menga otishga? Otaman. Majbur qilding, otaman. Na bir yig'laysan, na bir ovozing chiqadi, na bir daming chiqadi. Otamanda.